Assalomu alaykum. Biz Jalil va Oydin xonadonidamiz. Xonadonda mana ko'kpiyaz issiqxonada namlar xonadonlarimizdan biri ko'kpiyaz ismiga ekilgan. Xonadonda loyiha paketlari tomonidan ajratilgan. Issiqxonada xonadonimizda chorvachilik bilan ham shug'ullaniladi. Tomorqada tomorqa ekinlar yetishmoqda. Hozirgi kunda Jalil va Oydin xonadonida 60-70 million daromad aylanmoqda. Xonadon daromadi Agrobank kreditlaridan ajratilib, oila daromadi oshirilgan.